O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari har oy yakunida joylarda bo'lib aholi bilan muloqot o'tkazib, ularning muammolariga yechim topish, turmush farovonligiga ko'maklashish ishlarini olib bormoqdalar. Farg'ona tumanining ayrim mahallalarida bo'lgan deputatlarning o'rganishlari dastlabki lavhaga mavzu bo'ldi. İnsonlarning dardu tashvishlarini o'ylab yashash odamiylikning eng oliy mezonidir. Xalqimizning hayotiy talab va ehtiyojlarini ta'minlash, odamlarimizni rozi qilish, ularning muammolariga ijobiy yechim topish yo'lidagi islohotlar aynan mana shunday ezgu g'oyalar asosida olib borilmoqda. Xalq bilan muloqot qilish orqali ko'plab muammolarga yechim topilmoqda. Bu borada deputatlarning faoliyatini ham e'tirof etish kerak. Farg'ona tumanining Soyboyi hamda Qo'riq mahalla fuqarolar yig'ini aholisi bilan bo'lgan navbatdagi uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputati Dilbar Mamajonova ishtirok etib, mas'ul mutasaddilar, mahalladagi hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari bilan birgalikda aholining murojaatlarini tingladi. Aksariyat murojaatlar yo'llarni asfaltlash va ta'mirlash, suv chiqarish, elektr energiyasi borasida bo'ldi. Deputat barcha bildirilgan taklif va murojaatlar albatta mutasaddi tashkilot rahbarlari, tuman hamda viloyat hokimlari bilan hamkorlikda o'z yechimini topishini aytdi. Shuningdek, aholini o'zini ham islohotlarga befarq bo'lmaslikka, xalq farovonligini ta'minlashda, jamoatchilik nazoratini kuchaytirishda faol bo'lishga chorladi. Xalqimiz bugungi kunda mana shu olib borilayotgan islohotlardan, siyosatdan rozi. Lekin bizi xalqimiz doimo mana shu yangilanishga, yanada yuksalishga, yanada o'zgarishga doimo o'zida ehtiyoj topadi. Bu albatta yaxshilikka, chunki har bitta mayda masaladan ertaga katta masala tug'ilishi bu ehtimoldan xoli emas. Xuddi mana shu maqsadda bugungi uchrashuvlarimizda ham ko'tarilgan masalalar, bu fuqarolarimiz tomonidan ko'tarilgan masalalar mana shu ko'plari o'rnida hal etildi. Ko'plari masalan tuman darajasida yoki viloyat darajasida hal etilishi belgilab olindi. Bu masalalarga ko'z yummasdan mana shu rahbarlarimiz bilan birga, fuqarolarimiz bilan birga mana shu masalalarni hal etishda albatta biz jonbozlik ko'rsatayotgan fuqarolarimiz ham bor. Ularni mana shu yurtimizga, xalqimizga, mana shu tashvishlarga, mahallalarimizga bee'tibor emasligidan xursandmiz. Ochiq muloqotdan so'ng mahalla aholisining turmush tarzi, faoliyati ko'zdan kechirildi. Oilaviy tadbirkor Abduhalil Abdullayevning muzqaymoq ishlab chiqarish korxonasida yaratilgan 30 ga yaqin yangi ish o'rinlari mahalla aholisi uchun foydali bo'lganligi, uni yanada kengaytirish kerakligi va buning uchun tadbirkorlarga har qanday imkoniyat va sharoitlar yaratib berilayotgani ta'kidlandi. Kam ta'minlangan ikkinchi guruh nogironi Sevara Madvaliyevaning holidan xabar olinib, aholining har bir qatlami e'tiborda ekanligi, barcha yoshirilayotgan islohotlar inson qadrini ulug'lash uchun yo'naltirilgani va bularning barchasi xalqimizning hayotdan rozi bo'lib yashashi uchun qaratilgani e'tirof etildi.